Tafsiri muyassar. Baqara surasi. 4. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Ey musulmonlar, sizlar Isroil avlodining qilmishlarini unutib qoldinglarmi? Yahudilarning o'limolari Tavratdagi Allohning kalomini anglab tushungandan keyin bilib turib qasdan goh uning ma'nosini burmulab, goh uning tekstlarini boshqa so'zlarga almashtirib o'zgartirib o'tgan tursa, sizlar ularning musulmon bo'lishini ta'ma qilyapsizlar. U Yahudilar müminler bilan uchrashib qolsa, ularga tilining uchida biz sizlarning dininglarga va Tavratda bishorat berilgan payg'ambaringlar Muhammad alayhisalomga iymon keltirdik deb qo'yadi. Bu munofiq Yahudilar o'zaro yolg'iz qolgan chog'larda bo'lsa, bir-biriga koyib, sizlar müminlarga Tavratdagi Muhammad to'g'riliq haqiqatlarni aytib beramsizlar. Bunday qilish qiyomat kuni Rabbinglarning oldida sizlarga qarshi dalil bo'lib qolmamdi. Aqlinglarni ishiltib, mundaq gap qilishdan hazar aylisanglar bo'lmamdi deydi. U Yahudilar mushundaq jinoyatlarni qilaveramdi. Ular qilgan oshkora va yushirin barliq qilmishlarni Allohning bilib turadiganligini bilmamdi. Yahudilarning ichida na o'qish yozishni, na Tavratni, na Muhammad alayhisalomning Tavratda bayon qilingan sifatlarini bilmaydigan bir jamoa bor. Ular faqatli o'ydirmalarga va farazlarga to'yinadigan savodsizlardir. Alloh Musa alayhisalomga nozil qilgan Tavratga o'xshamaydigan bir kitobni o'z qo'li bilan yozib chiqib, ondan uni faqat dunyo manfaatiga erishish uchunla bu Allohdan nozil bo'lgan deb biljirlaydigan Yahudi ulamolarga halokat bo'lsinki, ular u saxta kitobni qo'llari bilan yozib chiqqanligi uchun halok qiluvchi azobga qoladi. Yana ular bu to'qilma kitobni yozib chiqish badaliga olgan harom pul va pora uchun qattiq azobga duchor bo'ladi. Yahudilar bizni do'zax o'ti sanoqli kunlarga ko'ydiradi dedi. Ey payg'ambar, ularga aytqinki, sizlarga Alloh shunday qilishga va'da berganmi? Agar va'da bergan bo'lsa, Alloh va'dasiga hargiz xiloflik qilmaydi. Balki sizlar bu yolg'onni o'ydirib chiqarish orqali o'zinglar bilmaydigan narsani Alloh nomidan to'qiyotsizlar. Amaliyat sizlar deganning aksicha bo'lib, Allohning hukmi sabitdir. Gunoh ma'siyatlarni qilaverganlikdan qilmishlari kufrlikka ilib borgan va gunohlarga pitib ketgan odamlarga kelsak, ana shular kofirlar va mushriklar bo'lib, ular do'zaxdan mangu ayrilanmaydi. Bularning aksicha amal qilganlar uchunmi Allohning hukmi sabitdir. Allohga va uning payg'ambarlariga chin dilidan ishongan va Allohning payg'ambarlariga vahiy qilgan shariatning ko'rsatmalariga uyg'un manfaatlik amallarni qilgan kishilarga kelsak, ular jannatning ne'matlaridan mangu bahramand bo'ladi. Ey Isroil avlodi, shuni aslanglarki, o'z vaqtida biz sizlardan Allohga sherik keltirmay, uning o'ziga ibodat qilish, ota-onaga yaxshi xizmat qilish, urug' tuqqanlarga yaxshilik qilish, yetimlarning beshini silash, o'zining kundalik hojatini qamdayolmaydigan muhtojlarga yordam qilish, kishilarga eng yaxshi so'zlarni qilish, namozni mukammal o'qish, zakotni ado qilish haqida mahkam ahd olgan edik. Ammo oranglardagi ozg'ini kishidan boshqalaringlar bu ahdini buzib, uningga amal qilishdan bosh tortdinglar. Sizlar hamisha shundoq ahdlarga amal qilishdan bosh tortsizlar. Ey Isroil avlodi, shuni aslanglarki, o'z vaqtida biz Tavratda sizlardan bir-biringlarning qinini to'kmaslik, bir-biringlarni yurtidan haydab chiqarmaslik to'g'riliq mahkam ahd olgan edik. Keyin uni e'tirof qilgan edinglar. Buning rostligiga o'zinglarmi guvoh. Holbuki keyin sizlar ey Yahudilar ahdini buzib bir-biringlarni o'ltirdinglar. Oranglardan bir turkum kishilarni yurtidan haydab chiqardinglar. Sizlardan har bir firqa yo'lsizlik qilib, o'zlarining qarindoshlariga qarshi bir-biri bilan hamkorlashdi. Ular dushmanlarning qo'liga asirga tushib qolsa, fidya berib ularni qutqizib olsizlar. Holbuki ularni yurtlaridan haydab chiqarish sizlarga harom qilingan edi. Sizlarning Tavratning bir qismiga ishinib, yana bir qismini inkor qilishinglar nima degan qabih ishdir. Sizlardan shunday qilganlarning jazosi dunyo hayotida rasvo bo'lish, qiyomat kuni do'zaxda azobning eng qattiqiga duchor bo'lishdan iboratdir. Alloh sizlarning qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ana shular dunyo hayotini oxiratlikdan afzal ko'rganlar bo'lib, ulardan azob yeniklatilmaydi. Ularga yordam berib, Allohning azobidan qutqizib qoladigan hech kim chiqmaydi. Shak shubhisizki, biz Musaga Tavratni nozil qildik. Uningdan keyin payg'ambarlarni orqa-orqa avatdik. Maryam o'g'li Isoga ochiq mo'jizalarni ato qildik. Uni Jibril alayhisalom bilan kuchlantirdik. Ey Isroil avlodi, sizlarga qandoqli bir payg'ambar nafsi xohishinglarga mos kelmaydigan narsa ib kelsa, uningga qarshi chiqdinglar. Bu payg'ambarlardan bir qismini yolg'onchi dedinglar, yana bir qismini o'ltirdinglar.
İsroil avlodi Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalomga bizning dillarimiz pardilangan, shunga sening so'zlaring dillarimizga kirmaydi dedi. Ish ular biljirilgandek emas. Balki ularning dili la'natlangan bo'lib, ular o'zlarining inkorchiligi tufaylidan Allohning rahmatidan yiroq qilindi. Shunga ular bekmo oz iymon etidi, ya'ni to'liq iymon etmaydi. Shunga bu iymonning ularga hech qanday foydasi bo'lmaydi. Ularga o'zlarining qo'lidagi Tavratni tasdiqlaydigan samoviy kitob Qur'on kelgan chaqda ular uni inkor qildi. Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini inkor qilishdi. Halbuki ular Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lishdan ilgari mushriklarga tahdid silib, oxir zamon payg'ambarining keladigan vaqti yaqinlashdi. U kelganda biz uning diniga kirib, uning bilan bir safda turib, sizlarga qarshi urush qilamiz deydi. Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelibdi. Ular uning Tavratdagi sifatlari orqali uning rostchilligini va barcha asl sifatlarini bilib turuqliq uni inkor qildi. Uningga kelgan dinni qabul qilmadi. İsroil avlodi ichidan Muhammad alayhissalomni va uningga nozil qilingan Qur'onni inkor qilgan har bir kofirga Allohning la'nati bo'lsin. İsroil avlodining Allohning o'z fazli bilan Muhammad alayhissalomga Qur'onni nozil qilganligiga hasad qilib, uningga iymon etishning o'rniga kufrni tanlaganligi haqiqatan qabih ishdir. Ular Tavratni o'zgartib etib, Allohning g'azabiga uchirgandan keyin bu qilmishi tufaylidan yana Allohning g'azabiga uchirdi. Muhammad alayhissalomning payg'ambarligiga tangan har qanday kofirga qattiq azob bor. Ba'zi musulmonlar Yahudilarga Alloh nozil qilgan Qur'onga iymon keltiringlar desa, ular biz o'z payg'ambarlarimizga nozil qilingan kitoblarga iymon keltiramiz deydi. Ular ashu kitoblardan boshqa Alloh nozil qilgan kitoblarni inkor qiladi. Halbuki Qur'on ularga nozil qilingan Tavrat, İncil qatorliq samoviy kitoblarni tasdiqlaydi. Agar ular o'zlarining qo'llaridagi samoviy kitoblarga rostilla iymon keltirgan bo'lsa edi, albatta Qur'onga mu iymon keltirgan bo'ladi. Ey payg'ambar, ularga aytqinki, agar sizlar Alloh sizlarga nozil qilgan kitoblarga iymon etgan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ltirdinglar? Ey Yahudilar, Allohning payg'ambari Musa haqiqatan sizlarga o'zining rostchiligini isbotlab, kalkun, chekatga, pit va pok qatorliq ofatlarni va bulardan boshqa Alloh ulug' Qur'onda bayon qilgan nurg'unlagan mo'jizalarni ko'rsatgan edi. Shundoq turuqliq Musa alayhissalom Rabbi bilan uchirish uchun ketganda sizlar Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Sizlar haqiqatan Allohning itoatidan chiqqan qavm ekansizlar. Shuni eslanglarki, o'z vaqtida biz sizlardan Musa Tavratda sizlarga ib kelgan haqiqatlarni qabul qilish haqida mahkam ahd olgan edik. Endi sizlar ahdini buzdinglar. Shuning bilan turtig'ini ustinglarga ko'tarib turib, sizlarga berilgan Tavratni ching tutinglar. Rabbinglarning so'zini anglanglar va itoat qilinglar. Bo'lmasa bu tog'ni ustinglarga tashlaymiz dedik. Shu chaqda sizlar so'zingni angladik, ammo amringga itoat qilmadik dedinglar. Chunki sizlarning kufrda cho'nqirlab ketishinglar sabablik Mo'zayga cho'qinish dilinglarga singdirib etilgan edi. Ey payg'ambar, ularga aytqinki, agar sizlar rostilla iymon etganlardan bo'lsanglar, sizlarni kufrga va ozg'unlikqa chaqiradigan bu iymoninglar nima degan yomon. Ey payg'ambar, o'zlarini Allohning o'g'illari va yaqinlari deb biljirlab, jannat bizlarga xos deydigan yahudilarga aytqinki, agar amaliyat sizlar degandek bo'lsa va sizlarning gapinglar rost bo'ladigan bo'lsa, o'zinglarga o'limni orzu qilib beqinglar cho'qini. Ular buni hargiz qilmaydi. Chunki ular Muhammad alayhissalomning rostchiligini bilib turib inkor qilganligi, uningga tuhmat qilganligi va o'zlarini jannatdan mahrum qilib do'zaxga kirgizadigan kufrlik, osiylik qatorliq qilmishlarni sodir qilganligi uchun hargiz o'limni orzu qilmaydi. Alloh bandalaridan kufrni tanlab o'ziga zulm qiluvchilarni obdan biladi. Ularni shu sababli jazolaydi. Ey payg'ambar, shuni bilginki, Yahudilar uzun umr ko'rishga intayin hirisdir. Mayli u hayot xorliq, zabulliq ichida o'ssin, ular yanada hiris qiladi. Balki ular hayotga mushriklardan mubak hirisdir. Yahudilardan har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi. Ular uzun umr ko'rgan taqdirdami, uzun umr ularni Allohning azobidan saqlab qolinmaydi. Ularning qilmishlari Allohga maxfiy emas. Alloh ularga tegishli jazoni beradi. Ey payg'ambar, Jibril farishtalar ichidagi bizning dushmanimizdir degan yahudilarga aytqinki, kimki Jibrilga dushman bo'ladi ekan, shuni bilsinki, Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgirki samoviy kitoblarni tasdiq qiluvchi, kishilarni haqdinga boshlag'uvchi,
iymon etganlarga ikki olamning yaxshiliklari bilan xushxabar berguchi ulug' Qur'onni sening qalbingga tushirdi. Kimki Allohga, uning farishtalariga, payg'ambarlariga, xususan Jibril va Mikoil qatorliq farishtalarga dushman bo'ladi ekan, ularga uqtirib qo'ygunki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Mikoilga dushman bo'ladi. Shundaqla Allohga dushman bo'lgan bo'ladi. Chunki Yahudilar Jibril bizning dushmanimiz, Mikoil bo'lsa do'stimizdir deb e'tiqod qiladi. Shaksizki, Allah Muhammad alayhissalomga nozil qilingan Qur'onni inkor qilgan kofirlarning dushmanidir. Ey payg'ambar, biz sana sening Alloh tarafidan kelgan haq payg'ambar ekanligingni isbotlaydigan ochiq mo'jizalarni nozil qildik. Allohning dinidan chiqqan kofirlardan boshqasi bu mo'jizalarni inkor qilmaydi. Yahudilarning ahdisini buzishi nima degan qabih ish. Ular qachon bir ahd tuzsa, ulardan bir turkumi uni buzadi. Ular bugun ahd tuzsa, atsa uni buzadi. Balki ularning to'lisi Muhammad alayhissalomga kelgan haq diniga ishonmaydi.